Afganistan'da uruş nimanı aynatışını bilmakçı bulsanız, bana bir yer yetelim. Kandahar Şifahanası, memlekattaki Katar en natinç mintakalar ahalisiga hizmet gösterdi. Kasalxona xodimlari, insonlar hayotini saqlab qolish uchun tunu kun kurashadilar. Har bir kun yangi bemorlar, yangi fojialarni olib keladi. Bir yoshli Muhammadulloh baxti kulib tirik qolgan, ammo badanining 50% 3-chi darajali kuygan. Muhammadulloh o'zi va hatto 15 yashar onasi tug'ilmasdan ancha oldin boshlangan mojaroning bir qismi otishmada qolgan. Go'dak xodalardan tiklangan chayla tagida edi. To'satdan o'q yog'ila boshladi. Bilmayman, bu urdu edimi, Tolibonmi? O'q kelib tusharkan chaylaga o't ketdi. Bemorlar yaqinlari shifoxona hovlisida o'tirishadi. Bu yerga bemorlar turli dardlar bilan kelishgan. Ammo urush oqibatlarini yaqqol ko'rasiz. Most of the time we only hear about the Afg'oniston mojarosi haqida ko'pincha yirik bir bomba portlashi va yo havo hujumi katta sondagi odamlarni o'ldirgan paytda eshitasiz. Biroq bu yerda biroz vaqt kechirsangiz, hodisalar tufayli insonlar hayoti qanchalik ostin-ustun bo'lishi matbuotda yoritilmasligini anglab yetasiz. Ko'lami jihatdan kichik bo'lishi mumkin, ammo qoldiradigan yaralar misli ko'rilmagandir. Xilmandlik dehqon Ahmadulloh minaga tush kelgan. U oyoqlari omon qoladimi yo'qligini hali bilmaydi. Baxtli yashayotgandim, ishlab daromad qilardim. Hozir ikki oyog'im ham og'ir yaralandi. Endi hech ish qila olmayman. Uyda o'tirishim kerak. Butun oilani boqardim. Hayotim endi barbod bo'ldi. Ukalarim hali juda yosh. Ular voyaga yetib oila boqadigan bo'lgunlaricha kunimiz og'ir bo'ladi. Urushdan azob chekayotganlar faqat oddiy odamlar emas. Kasalxona urikxonasidan Tolibon hujumida o'lgan politsiyaning jasadini yaqinlari olib ketayotganiga guvoh bo'ldik. Afg'onistonda har oy xavfsizlik kuchlarining yuzlab a'zolari halok bo'ladi. Uydan chiqqanimda onamga nima bo'lganini aytmadim. Men bu yerga yashirincha keldim. Bilganida u nima qilardi? Bilmayman. This is the second body of a policeman that's arrived. Bir necha soat oralig'ida ikkinchi politsiya xodimining ham jasadi keltirildi. Raqamlar katta ekani bois hukumat xavfsizlik kuchlari berayotgan talafotlar sonini oshkor qilmay qo'ygan. Ichkarida esa Ahmadullohni jarrohlik amaliyotiga olishmoqda. Jarohatlari shu qadar yomonki, unga hushsiz qiluvchi dori beriladi. Shifokorlar uning oyoqlarini kesmaslikka umid qilishmoqda, ammo alaloqibat bu ishni qilish kerakligi ayon bo'ldi. Biz qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz, ammo u ikkala oyog'ini saqlab qola olmaydi deb o'ylayman. Kimningdir oyoqlarini kesib tashlash qiyin qaror bo'lishi mumkin, chunki bu ularning keyingi hayotiga katta ta'sir ko'rsatadi. Bunday holatlar ko'payib bormoqda. Bu bizning ruhiy holatimizga ham ta'sir qiladi. Siz bu holatning ruhiy ta'sirini his qilasizmi? Exactly, I'm feeling it. It is affecting my family. Haqiqatan shunday. Men his qilyapman. Oilamni ko'rganimda, bolalarimni ko'rganimda yig'layman. Muhammadulloh esa asta-sekin tuzalmoqda. Bolaning amakisi butun hayoti urushlarda o'tdi. U jiyanim ham shunday yashamasa edi degan xavotirda. Uning og'rig'ini ko'rsam, mening ham qalbim og'riydi. Ammo bu endi Allohning irodasi. Agar bir Tolibon yoda hukumat mintaqani to'liq nazorat qilganida bu ish bo'lmagan bo'lardi. Toki ikkisi ham bir joyda ekan, biz ularning oyoqlari ostida chang to'zon kabi qolaveramiz. Ba'zida umidbaxsh hikoyalarni ham eshitasiz. Mana bu o'qigan 7 yashar qizaloq asta-sekin oyoqqa turmoqda. U oilasi bilan janglarda qochayotganida o'qqa uchgan. Hech kim uning tirik qolishiga ishonmagandi. Ammo urush dahshatlari hamon davom etmoqda. Navbatdagi oilalar jasad olishga kelishgan. Oxiri yaxshilik bilan yakun topgan hikoyalar juda kam bu yerda. Biz tasvirga olishni yakunlagandan bir necha kun o'tib, Muhammadulloh ham hayotdan ko'z yumganini o'rgandik.